Mana bunday kirsovlarni ishlab chiqarib, bir soatda 700 ming pul topsangiz bo'ladi. Buning uchun sifatli сырьё dan olishingiz kerak. Sifatli сырьё miz kilogramm 10 ming so'm, 11 ming so'mligi bo'ladi. Oq sarig'i hamda qizilrog'i bor. 11 ming so'mlik, sifati zo'r, hidi shirin, atirsa unaqangi maza qilib ishlatasiz. Gupurishlari ham juda ham zo'r bo'ladi. Bundan tashqari, apparatlarimiz 3 xil narxda bor ekan. 700 dollarga mana bunday ochig'ini olishinglar mumkin. 750 dollarga yarim o'ralganlarni olishinglar mumkin. Mana bunday yarim o'ralganlar bo'ladi hamda 800 dollarga полный o'ralganlarni qilib beramiz. Доставка larni o'ylamanglar, mutlaqo tekin. Доставка si bizni o'zimizdan bo'ladi. Сырьё lar ham 11 mingdan, доставка sini qilib beramiz. Komplektida, do'stlar, hamma narsasi bor. Mana bunday tenti, qolipi, avtomat pechati, stoli hamda mana bunday резка lar bilan birgalikda olasizlar. Apparatga 3 yil garantiya beramiz. Xomashyolarni 11 ming so'mlik garantiyalari bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekran tagida telefon nomerlari bor. Bog'laninglar, apparatimiz soatiga 1000 dona kirsovun ishlab chiqaradi. O'z biznesingizni O'zbekiston sharoitida boshlab, yaxshi pul topsangiz bo'ladi. Bog'lanaverasizlar.